Ularga alam qilayotgan joyi shu: xotinsiz paytida do'st bo'lgandir, xohlagan kayf. Demak, o'sha kayfda ular birgami? Demak, ularni qo'lida video bormi? Demak, ularni odammi? O'zlari ham shunda aralashgan hisoblanadi, bilasizlarmi? Да ладно, nima qilsa qilibdi, manga p h m s dori bo'lib yotibdi. В общем, man tortib oldim erimni, ha, tozalab olaman и дальше вообще aloqa qildirmayman, buni bilishadi. O'shaning uchun biz kelgandan keyin planlarim ko'p edi, alami bor, chunki hech kim erimni bancha manchalik o'ziga qarata ololmaydi va aytganini qildira olmaydi. Man qildiraman. Buni erim oldida ham gapiraman. Man mana shu bugun mana shu bilan gaplashmaysan desam, gaplashmaydi, million foiz gaplashmaydi. Так что bo'ldi, tinchlanaveringlar, o'zinglarni aftinglarni oldindan ko'rsatinglar, hurmatinglar qolmadi. Nimani olib chiqsanglar, man aytadiyu, qilganim bor deydi.